Ana bolaligim juda ham zo'r o'tgan. Fermamiz bor edi. O'sha yerda men sigirlar bilan, qo'ylar bilan o'ynab katta bo'lganman. Ota-onam yulduz bo'lish xohlashimni bilishganidan keyin meni karyeramga sarmoya kiritishgan, ya'ni pul berib turishgan. O'sha puldan men o'zimni birinchi albomimni chiqarganman. Hozirgi kunda o'zim o'zimni eplayman. Ota-onam men bilan faxrlanishadi. Biz shunaqa qiynalganmizki, juda qiyin o'tgan bolaligim. Shu nonga pul yo'ligidan kalbasani go'sht bilan yeyishga majbur bo'lardik. Eng alam qilgani o'rtoqlarimni velosipedi bo'lardi. Men ularni Mercedesdan tomosha qilib o'tirardim. Meni shofyor tashlab ketardi maktabimga. Eng alam qiladigani mahalladagi o'rtoqlarim mahallaga yordam keldi deganda yugurib borishardi. Men ham yugurib borish xohlardim. Kelsangi nima bor deyishardi. Chunki u yordamni adam tarqatayotgan bo'lardilar. Katta bo'lganimda ham adam million pul sarfladilar meni mashhur qilish uchun, lekin bir tiglik foydasi bo'lmadi. Yig'lagan joylarimni kesib tashlang iltimos. Xo'p. Ayo mayli qovursin, hayp bo'ladi, kesib tarqatvorsin. Mashinamiz yo'q edi. Majbur arendagi Lamborghini olib haydaganmiz. Endi Dubayga dam olgan borgan edik-da, Dubayda mashinamiz yo'q. Shunchalik qiynalgan edikki, oyimga kelamiz bitta kiyim kiyardik. Ayo buni ichimdan to'qidim, kesib tarqatvorsin deb. Balki shundan kiyinardik kelamiz ham. Sifati yaxshi de kiyimlarni. Lekin bir kun adam yo'q bo'lib qoldilar. Adasiz katta bo'lish qanaqa qiyinligini bilasizmi? Voy, adangiz qo'zqatdilar. Uydalar? A, bir kun yo'q bo'lib qoldilar dedingiz-ku. Ha, bir kun yo'q bo'lib qoldilar. Ertasiga kelganlar. Keyin